Хамаге салом, менин исмим Кайрат, каналымга кош келипсиз. Типадан пастан кара паласа кояды, съемка вактын узыда, келвинде узгартыршыңыз мүмкін, мен шундай. Мен бу исона узгартыршам осондой, чапка унга басыш аркылы узгартырыш мүмкін. Мен мына шу көрөткөн болсоңуз, кызыл точка чыгат, бу фокус пикинг дейилади, яны мына шу запис вакты ем, мына шу нерсени жок болсо болот, мен мындай кыламын, мына шу зум кнопкасы аркылы объекттин фокустамы жана жокмун шуну берде көрүп турасыз. Достар, бүгүнкү видеода Magic Lantern программасы хакында гаплашабыз. Ушбу программаны мана шу Canon аппаратларыга установка кылышты, ичидеги функцияларын, ошо менюларын, кераклилерин сизге көрсөтүп беремин. Кыскача мана шу Magic Lantern хакында айтып өтмөкчүмүн. Бу программа мана шу Canon фотоаппаратлары үчүн мүлжалданган эски модельдерге, бу масалан 60-ды, 70-ды, 80-ды кейін 550-ді, 600-ді, 700-ді, кейін full frame аппаратлардан 6-ді, 5-ді Mark 2, 5-ді Mark 3, шу кәбі аппаратларға мана шу прошивканы қойса болады. Достар, гапты көп жүзмастан, видеоны асосий қысмыге ұтамыз. Хош, достар, бұ Magic Lantern программасының расми сайты сопланады. Bize bu yurdan uzumuza kiraklı modelde topşumuz üçün, yani uşa dasturi taminotlu topşumuz üçün bana bir yurda Donalds degen joydan Nightly Builds degen bor. Mana şu Nightly Builds'ke kirishimiz kerek. Keyin bu yurda ko'rishingiz mumkin uşa qanaqa modellarni poddashka qiladi mana şu Magic Lantern. Bu yerda mana 5D Mark 3, 5D Mark 2, 6D, 7D, 700D, 650D, 600D kabi modellarni ko'rishimiz mumkin. Pastda ham boshqa o'sha poddashka qilinadigan modellar bor. Bizlarda eng ko'p tarqalgan apparatlardan biri, masalan, 6D apparati bor. Mana shuni ko'rsatib o'taman. Mana shu yerda 6D ga bosamizdagini. Mana shu yerda mana Magic Lantern Nightly degan mana shu yashil yozuv bor-ku. Mana shunga bosib, mana shu programmani skachat qilib olishingiz mumkin. Endi 6D ni ko'rsatganim sababi ko'pchilik oramizda juda ham ko'p tarqalganda 6D mana shu agar shu prashivkani qo'ysak, 6D-ga juda ham zo'r bo'ladi. Bu yerda bitta narsaga e'tibor qaratishni so'rardim. Agar sizda 6D-ga mana shu Magic Lantern ni qo'ymoqchi bo'lsangiz, o'sha Canon'da o'zining original prashivkasini versiyasi 1.1.6 bo'lishi kerak. Agar mana shu 1.1.6dan boshqa versiya bo'ladigan bo'lsa, u unga to'g'ri kelmaydi, tushmaydi. Mana shu yerda ko'rishingiz mumkin, silka beryapti. Siz mana shu silka orqali Canon'da o'zining original mana shu 1.1.6 versiyali prashivkasini skachat qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyin mana shuni skachat qilib ustanovka qilib, mana shu 1.1.6 versiyani keyin уже bu yerdan mana Magic Lantern'ni skachat qilib, keyin Magic Lantern'ni ustanovka qilishingiz mumkin. Lekin men hozir sizlarga 600 dan misolni ko'rsataman. Mana 600 dan kiramiz. Va bu yerda mana Magic Lantern mana shu yashil yozuvga mana bu yerda yozib bo'lsamizdagini o'sha joyini ko'rsatib skachat qilib olamiz. Meni mana shu kanalimni qo'llab-quvvatlash niyatingiz bo'lsa, shunchaki mana shu videoga like bosib qo'ying. Shuningdek, biron bir gapingiz bo'lsa, fikringiz bo'lsa, mana shu videoning tagida kommentariya qoldiring. Agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling. Obunamiz bepul. Agar moliyaviy tarafdan qo'llab-quvvatlash niyatingiz bo'lsa, mana shu QR kod orqali tirikchilik.uz saytiga o'tib, siz mana shu kanal rivoji uchun donat qilishingiz mumkin. U yerda ma'lum summa yo'q, o'zingiz xohlagan summada, masalan 5000 so'mdan tortib, u yoqqa yuqorilab ketaveradi. Xohlagan summangizda donat qilishingiz mumkin. Bu men uchun, mana shu kanal uchun juda ham muhim. Bu narsa bizlarga o'sha ko'proq videolar chiqarish, foydali ma'lumotlar berish, mana shu kanalimiz ustida ko'proq ishlashga yordam beradi. Endi skachat bo'lgan fayllarimizni arxivdan chiqarishimiz kerak. Mana shu fayllar rabochiy stolimga skachat bo'ldi. Men Izvlech Magic Lantern deyman. Mana shu joyga bosaman. Va mana mana bu hangi papkaga Izvlech bo'ldi. Xo'sh, bu papkani ochganimizda ko'rishingiz mumkin, mana bu yerda mana 3ta fayl bo'ladi. Bitta papka, 2ta fayl. ML auto exebin, keyin yana mana bu yerda qanaqadir fayllar. Mana shu fayllarni bizlar fotoapparatni fleshkasiga kopiya qilishimiz kerak. Lekin kopiya qilishdan oldin fotoapparatni fleshkasini fotoapparatni o'zida format qilish kerak. Bu obligatorni qilinishi shart bo'lgan narsa.
o'sha fotoapparatni o'zida fleshkasi format bo'lgandan keyin uni kompyuterga ulab, ana shu fleshkani ichiga keyin mana shu fayllarni tashlaymiz. Fleshkani fotoapparatda format qilgandan keyin uni kompyuterga ulaymiz. Mana EOS Digital deb chiqyapti. Endi mana shu yerga mana shu Magic Lantern programmasini, mana shuni fayllarni shunday olib kopirut qilamiz. Bo'ldi, endi fleshkani fotoapparatga qo'yamiz. Fleshkani fotoapparatga qo'ygandan keyin apparatni yoqamiz. Shundan so'ng menyuni mana ko'rib turgan punktingizga kirib, bu yerda zamena vstroyenogo PO degan joyga kiramiz, tagini OK tugmasiga bosamiz. Bu harakatlardan keyin apparatga o'sha Magic Lantern prashivkasi ustanovka bo'ladi. Ustanovka yakunlangandan keyin please restart your camera degan yashil yozuvni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda apparatni o'chirib yoqishni so'rayapti. Shundan keyin biz apparatni o'chiramizdagini yana qayta yoqamiz. Bo'ldi, shu bilan Magic Lantern prashivkasi apparatga o'rnatildi. Uni o'rnatilganligini mana bu yozuv orqali ko'rishingiz mumkin. Bu yerda fleshkamizda qancha joy borligini ko'rsatyapti. Avval u narsa yo'q edi. Magic Lantern menyusiga kirish uchun fotoapparatda korzina yoki o'chirish tugmasini bosib, undan keyin set tugmasiga bosamiz va siz Magic Lantern ning menyusiga kirasiz. Xo'sh do'stlar, apparatimizga Magic Lantern ustanovka qilganimizdan keyin uni ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Bu yerda mana glavniy ekranda ko'rishimiz mumkin. Fotoapparatning vaqti, hozir ayni vaqtda soat nechiligini ko'rsatib turadigan soat. Landscape bu rang profillari, ya'ni qanaqa rang elda turibdi hozir o'sha. Rang qanaqa rang profilda turganligini ko'rsatyapti. Bu yerda temperaturani ko'rishimiz mumkin. O'sha hozir ayni daqiqada o'sha fotoapparatni mana shu ichida mikroskemalarning temperaturasi necha gradus turganligi, necha gradus bo'layotganligi mana hozir qizayapti, qizishni boshladi, 50 ga ko'tarilyapti. Mana ko'ryapsiz, o'ynab turibdi. Keyingisi bu yerda o'sha zaps qilayotgan faylimiz nomi, bu yerda necha kadrda olayotganligimiz ko'rsatadi. Masalan, hozir men 25 fps da olayapman. Bu yerda o'sha fleshkada qancha joy qolganligini ko'rsatadi. Agar pastga keladigan bo'lsak, bu MV nimaligini to'g'ri tushunmadim. Mana bu 18 bu millimetr, bu obyektiv necha millimetrda turganligini ko'rsatadi. Mana hozir qarang, yaqinlashtiraman. Mana shu obyektivga yaqinlashtiraman. Mana millimetrimiz o'zgaryapti. F bu har doimgidek diafragma 3.5, vidishka 50, ISO 800 turibdi. Bu yerda Kelvin ko'rishingiz mumkin. Kelvin 3900 da. Bu esa o'sha fokus masofasi 527, o'sha 5 metr 27 mm, ya'ni o'sha qisqasi fokus masofasida bu. AF deganimiz bu avtofokus turganligi va mana bu yerda o'sha kichkinagina batareyka qancha zaryad qolganligini ko'rsatib turadi. Endi do'stlar, qarang, mana bu yerda yana nimalarni o'zgartirish mumkin. Mana bu display knopkasi orqali, mana bu yerda display degan knopka bor. Mana shu display orqali qarang, bosaman. Mana bu yerda qarang, nima o'zgaryapti. Mana bu yozuvlarga e'tibor qarating. Hozir display bosayapman-da men. Mana hozir mana Kelvinga keldik. Masalan, qarang, tepada plus, pastda pas. Agar mana bu knopkalar bo'lsa, tepaga pastga. Bizlarda Kelvin o'zgaradi. Mana bu yerda Kelvinga qarab turing. Ana bu o'sha oq balansida rang oq balansi o'zgaradi. Mana tepaga qilsam ko'tarilib boraveradi. Pastga qilsam Kelvin tushib boraveradi. Buni prямой syomka vaqt qilish mumkin. Mana hozir zapiska bo'lsaman. Mana zapiska ketyapti. Mana shu Kelvinni mana prямой syomka vaqti o'zgartirishingiz mumkin-da mana shu yerdan. Tepaga pastga bosish orqali yoki chapga o'nga bossak, bu yerda ISO nasorga qilishingiz mumkin mana. ISO ga qarang, ko'tariladi. Magic Lantern mana shunaqangi imkoniyatlarni beradi, ya'ni prямой syomka vaqtida siz Kelvinni o'zgartirishingiz mumkin. Bilasiz, Canonlarda Kelvinni syomka vaqti o'zining original prashivkasida o'zgartirib bo'lmaydi. Keyin yana agar men display bo'lsamiz, mana bu yerda fokusni nasorga qilish mumkin. Mana qarang, men chapga o'nga bosishim orqali men hozir oldindan ko'rsataman. Men hozir mana shu ikkita knopkani bosaman chapga o'nga. Qarang, nima bo'ladi. Men tegingani yo'q, men bu qo'limda tegingani yo'q.
Просто mana shu knopkalar orqali siz fokusni boshqarishingiz mumkin-da. Shunaqa imkoniyatlarni beradi. Agar tepaga pastga bossak, tezroq aylanadi. Mana shu fokus tezroq aylanadi, mana tepaga pastga bossam yana. Menyuga kirish uchun do'stlar, mana bu korzinani bosish kerak. Mana shu korzinaga bossak, mana shu asosiy menyusiga kiramiz. Bu yerda qarang, men endi har bitta punktni sizga bitta-bitta ko'rsatib bermayman, chunki video juda ham cho'zilib ketadi. Eng asosiy narsalarni ko'rsatib beraman. Bizlarga eng kerakli narsa mana bu tepada ko'rishingiz mumkin, mana bu 1 2 3-chi mana. Mana shu 3-chi menyuga kiramizdagini mana bu yerda zebra degan narsa bor. Xohlasangiz mana shu mana Q'ni bosib zebrani yoqishingiz mumkin. Mana shuni qilamiz, mana zebra yoqildi. Mana ko'rdingiz, ammo men kadrni kuydirdim. Hozir ISO'ni juda ham ko'tardim-da. Mana shu kadr kuygan joylarini o'sha zebra ko'rsatyapti. Mana shu narsalar ko'rayotgan bo'lsangiz, shu narsa zebra deyiladi. Kadrda o'sha kuygan joylarini ko'rsatib beradi bu zebra. Endi agar sizga kerak bo'lsa ishlating. Menga masalan bu narsa kerak emas, bu narsani o'chirib qo'yaman. Keyin mana bir focus picking bor. Focus picking bu manda o'sha siz fokusni ushlagan joyingizda mana shunday qizil anvarlar chiqadi, yozuvlar. Mana ko'rishingiz mumkin, men fokusni hozir to'g'ri ushlayapman obyektivga. Mana shu ko'rayotgan bo'lsangiz, qizil toshkachalar bu focus picking deyiladi, ya'ni mana shu yerda fokus ushlanib turibdi deganida, mana shu yerda. Sal yaqinroq qo'yaylik. Mana shu yerda fokus borligini ko'rsatadi. Agar men fokusni olib qochsam, unchalik bo'lmaydi, lekin baribir qizil svetchalar yonyapti. Agar mana bunda qilsak, fokusni o'ynatayapman hozir. Mana shunda siz fokusni to'g'ri ushlashingiz mumkin. Endi bu narsa menga kerak emas, agar xohlasangiz shuni foydalanishingiz mumkin. Shunaqangi focus picking degan narsasi bu. Menga eng kerakli narsa mana bu Magic Zoom. Magic Zoom orqali qarang nima qilish mumkin. Men mana bu zoom knopkasiga bosayapman, mana bu yerda. Mana zoom knopkasiga bosayapmandagini. Mana bu yerda ko'rsangiz, kichkinagina ekrancha ochilyapti. Siz mana shu kichkina ekran orqali fokusni ushlashingiz mumkin-da. Mana hozir men mana bu yerda o'zgartiraman, ko'ryapsiz. Bu hozir mana bu joyda ushlayapti-da. Mana shu joyda ushlayapti-dagim, shu yerda fokusni kattalashtirib beryapti. Mana shunday qilib fokusni ushlashingiz mumkin. Xohlasangiz bu o'yinani katta qilishingiz mumkin. Mana bu yerga kiramizdagini Q'ni bosib, mana size, mana shu size'ni large qilamiz. Zoom'ni bosaman mana. Sizda mana shunaqangi o'yin paydo bo'ladi, mana bu yerga qo'shimcha. Keyin siz buni fokusda ushlashingiz mumkin. Bu narsa ko'proq 6D ishlatadigan odamlarga kerak bo'ladi. Agar 6D bilsangiz, bu yerda manual fokus, bu yerda avtofokus yo'q. Shuning uchun ko'proq o'sha 6D'larga mana shu narsa zo'r tushadi-da. Eng qizig'i bu narsa syomka vaqti ham ishlaydi mana. Xohlasangiz o'chirib qo'yasiz. Mana hozir men zapisni bosdim, mana zapis ketyapti, mana bu yerda vaqt ko'rsatyapti. Mana shu zapis vaqti ham mana shu narsani yoqib qo'ysa bo'ladi, mana bunday qilaman. Mana shu zoom knopkasi orqali xohlasam o'chirib qo'yaman, xohlasam yoqib qo'yamandagini mana shunday obyektim fokusdami yoki yo'qmi shuni bu yerda ko'rib turasiz. Kattalashtirilgan holatda ko'rsatib beradi. Eng yaxshi, eng foydali mana shu funksiyasi bo'ladi bu Magic Lantern'da. Mana shunday fokusni kattalashtirib ushlaydigan narsa. Keyin mana bu yerda crop marks bor, mana crop marks. Crop marks orqali nima qilish mumkin? Siz mana bu yerga bitmap, mana sine score 2 mana shuni qo'ysangiz, mana shuni qo'yib qo'yaman. Mana crop marks birinchi yoqish kerak, mana on qilish kerak. Mana ko'rdingiz, ikkita anoga palasa qo'yilyapti. Bu narsa mana shunday mana bu syomka vaqti ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerga ikkita tepadan pastdan qora palasa qo'yadi. Bu o'sha bilasiz, montaj vaqti ham bir xil joylarga mana shunday bir xil qora palasa qo'yib montaj qiladi-da. Bu prямой bu yerda o'zida emas, lekin aslida syomka mana bu palasa bo'yicha bo'ladi, mana shunday to'liq bo'ladi. Bu shunchaki nima deydi?
sizga anoda yo'riqnomada siz mana shuni taxminan mana shuni olib, hisobiga olib syomka qilasizda. Shu mana shu qizil chiziqqa qarab bilishingiz mumkin. Agar siz montaj vaqtida qora palosa qo'yganingizda, u mana shunday ko'rinishda bo'ladi-da. Endi do'stlar, umuman boshqa joylarni men sizga kavlashtirib, ana qilib o'tirishni xohlamayman. Nima deydi? Maslahatim bermayman o'zgartirishda, chunki boshqa funksiyalari umuman keraksiz buni. O'sha Magic Lantern'da bu yerda menga eng kerakli bitta ana shu funksiyasi mana shu zoom, mana bu hozir mana buni o'chirayik-da. Crop'da. Mana buni Q bunday o'chirib qo'yamiz. Menga eng kerakli narsa bu yerda nima uchun Magic Lantern'da ishlatishim kerak? Bu mana shu zoom, mana bu zoom orqali nima deydi, fokusni aniqlash uchun kerak. Mana shu mana bu narsa uchunda. Shu narsa uchun ustamoqqa qilgan bo'ldim. Keyingisi syomka vaqtini o'zida Kelvinni o'zgartirishingiz mumkin. Mana shunday. Mana hozir ko'rishingiz mumkin, mana bu yerda men tepaga, pastga, mana zapiska bo'lsaman. Syomka vaqtini o'zida mana Kelvinni o'zgartirishim mumkin, xohlasam. Yoki tushiraman. Bu prima syomka vaqtini o'zida bo'lyapti. Keyin mana bu isoni o'zgartirish ham osonroq, chapga, o'ngga bosish orqali o'zgartirish mumkin. Faqat ana shu 2 ta 3 ta funksiya uchun buni ustanovka qilsangiz bo'ladi. Magic Lantern'da boshqa narsa uchun umuman kerak emas. Keyin sizga Magic Lantern agar kerak bo'lmasa, nima deydi, o'sha mana shu prashivka o'zini original prashivkasida apparatni yoqmoqchi bo'lsangiz, mana bu set knopkasi bor, mana shu set knopkasini bosib turib, keyin apparatni yoqish kerak. Shundan keyin ko'ryapsiz, mana fotoapparatimiz o'zini original prashivkasi bilan yondi. Menyuga kirib, siz format fleshkani, fleshkani format qilib yuborishingiz mumkin. O'sha format qilganingizdan keyin prashivka ham o'chib ketadi tagini. Shu bilan qaytib apparatga yuklanmaydi. Do'stlar, videomizga shu yerda yakun yasaymiz. O'ylaymanki, bu video sizga foydali bo'ldi. Yana bir bor aytib o'taman, do'stlar, meni qo'llab-quvvatlash niyatingiz bo'lsa, shunchaki mana shu videoga like bosib qo'ying, kommentariya qoldiring hamda obuna bo'lishni ham esdan chiqarmang. Siz bilan men, G'ayrat Alimboyev bo'ldi. Salomat bo'ling.